Yoshlar, bugun ularga har qachongidanda ko'proq imkoniyat va qulay sharoitlar hozirlab berilmoqda. Sababi aynan ular kelajak bunyodkori, ertangi kunning egalari. Davr bilan hamnafas yoshlarning safi ortishi esa har bir sohaga yangiliklar ko'payishiga zamin yaratadi. 100 bor eshitgandan 1 bor ko'rgan yaxshi. Biz ana shunday innovatsion ishlanmalarning mualliflari bilan uchrashdik. Pandemiya va karantin paytida va hatto kundalik hayotda biz gadjetlar, kiyim-kechaklar, poyabzallar, pullar, hujjatlar, bolalar o'yinchoqlari va shu kabi narsalarning tozaligiga katta e'tibor berishimiz kerak. Kun davomida ular sizga va yaqinlaringizning sog'lig'iga zarar yetkazadigan juda ko'p miqdordagi mikrob va bakteriyalarni to'playdi. Bugungi kunda ishlatiladigan an'anaviy sterilizatorlar dezinfeksiyalash uchun ko'p vaqt talab etadi. Har kim ham qila olmaydigan juda yuqori narxga ega tez dezinfeksiya usullari sizning buyumlaringiz va sog'lig'ingizga ziyon. Ushbu muammoni o'rganib chiqib, yosh ixtirochilar odamlarga CleanBox zararsizlantirish uskunasini taklif qilishdi. CleanBox yangi avlod dezinfeksiyalash vositalari. Bu qurilma mikroblar va bakteriyalarning 99% yo'q qiladi. CleanBox loyihasi 2018-yil iyul oyida Lotus Engineering startup kompaniyasi tomonidan yaratilgan bo'lib, uning maqsadi nanotexnologiyalarni ularning turmush sharoitlariga qo'shib, odamlarning hayotini yaxshilashdir. Dokumentlarni solib qo'ysangiz bo'ladi, bolalar o'yinchoqlarini solib qo'ysangiz bo'ladi, telefonlaringizni solib qo'ysangiz, bitta knopkani bosasiz, 10-15 minut ichida butun buyumlaringizni, hamma narsalaringizni dezinfeksiya va sterilizatsiya hamda dezodoratsiya qilib beradi. Keyingi qurilmamiz, ishlab chiqargan qurilmamiz bu konteynerlarga maxsus filtr. U konteynerning tepasiga qo'yiladi. Har bitta konteynerga atdelni ishlab chiqariladi. Konteyner modeliga qarab qo'yib qo'ysangiz, shu rozetka ulab qo'ysangiz, shu butun havodagi mikrob, bakteriya, viruslarni hamda buyumlarni, stollarni, devorlarni ustida turgan har xil mikrob, bakteriyalarni o'ldiradi. Uchinchi bizning qurilmamiz bu CleanBox Air deganimiz, AirBox. Shu xonada turgan havoni shu konditsioner qurilmamizga o'xshagan, lekin u maxsus o'zini ventilyatorlari bo'ladi. Shu ventilyatorlar butun havoni tortib oladi. AirBoximiz shu changlarni tutadi havodagi, ham ozgina kislorod ham chiqazib beradi. Hozir biz mobil ishlab chiqarish boshladik endi. Firmalar qiziqyapti bizani produktimiz bilan. Shuning uchun biz hozir sertifikat olish bilan uje sekin-sekin hozir chiqarishni boshlaymiz. Hozircha kontrakt tuzilgan. Hozir shu galereyani qo'yganimiz bilan shu bitta testirovani o'tkazamiz. Rezultatlar yaxshi chiqsa, uje magazinlarga qo'yiladi, har xil fabrikalarga qo'yiladi, har xil zavodlarga qo'yiladi. Shu zavodlarda havo yaxshi bo'lish uchun, odamlardan kasalliklarni kamaytirish uchun. Bugungi kunda onkologik kasalliklar aholi o'rtasida afsuski ko'p uchramoqda. Kasallikning erta aniqlanishi hamda uning oldini olish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Bizning yoshlarimiz ham bu loyihaga qo'l urishdi. Muslimbek Pirnazarov va uning guruhi aynan mana shu yo'nalishda ish olib borishmoqda. Muslimbek Toshkent Turin Politexnika universiteti qoshidagi Turin Invest Soft Solution korxonasida loyiha yurituvchisi lavozimida ish yuritadi hamda yoshlar akademiyasi a'zosi. Bu korxona O'zbekiston bozorida dasturiy ta'minot ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi. COVID-19 pandemiya paytida loyihalarni ishlab chiqarish to'xtab qolgani yo'q. Hozirda 3 ta yo'nalishda ish olib borilmoqda. Mama Cancer AI dasturi ko'krak saratoni bezi kasalligini sun'iy intellekt yordamida erta aniqlash imkonini yaratadi. Ushbu loyihaning yetakchi dasturchisi va loyiha asoschilaridan bu haqda batafsil ma'lumot berishini so'radik. Bizani dasturimiz shifokorga yordamchi dastur hisoblanadi. Ya'ni shifokorga oldin snimkadan o'simta bor yoki yo'qligini, qaysi turga tegishliligi, ya'ni BRAC 0 dan BRAC 6 gacha, B0 dan B6 gacha deymiz, o'suvchanlik holatlari va uni pozitiv yoki negativ deymiz, ya'ni turlarini aniqlab berish xususiyatiga ega. Bizani dasturimizni farqli jihati 95% gacha aniqlikda aniqlab berishi mumkin. Bitta suratdan topish vaqti 5 soniyagacha tashkil etadi.
Bu nimaga kerak? O'zbekiston hududida hozirgi kunda o'rtacha 1,5 ming dona surat hozir tushirilyapti, ya'ni bemorlar ko'rikdan o'tkazilyapti, lekin hozirgi kunda bu son 5000 6000 tagacha yetishi kerak. Ya'ni 5000 6000 bemor ko'rikdan o'tkazilish kerak. Nega o'tkazilmayotganligi bemorlar, ya'ni shifokorlar tanqisligi sababli. Bizani dasturimiz shu shifokorligi qulaylik yaratadi va hozirgi o'tkazilayotgan, ya'ni tekshiruvdan o'tkazilayotgan bemorlar sonini ko'paytirish va ularni sifatini, ya'ni tekshirish sifatini oshirishga ko'maklashadi. Universitetda homiyligida va hozir Yoshlar akademiyasi yordamida hamkorlikda hozir shu dasturni ishlab chiqarishni boshlamoqdamiz. Hozirda ushbu loyihaning Pax va Image Waiver dasturlarini ishlab chiqish boshlangan. Reja bo'yicha 31 dekabr 2020 yilgacha ishlab chiqilgan dastur tekshirilishi uchun Respublika onkologiya markaziga topshirilishi kerak. Robototexnika kelajakning eng istiqbolli yo'nalishlaridan biridir. Avval robot nima ekanligini aniqlaylik. Bu unga kiritilgan algoritmlarga muvofiq har xil operatsiyalarni bajarish uchun mo'ljallangan qurilma yoki dastur. Robototexnika hayotimizning barcha joylarida allaqachon ishlatilgan. Bular avtomatlashtirilgan elementlarga ega uy-joy tizimlari, bolalar uchun o'yinchoqlar, hatto idish yuvish mashinasi ham idish yuvadigan robotdir. Robotlardan foydalanish shunchalik tabiiyki, biz buni sezmaymiz. Intech mas'uliyati cheklangan jamiyatiga 2017-yilda asos solingan bo'lib, asosan robototexnika yo'nalishiga ixtisoslashgan. Sanoati, iqtisodiyoti kundan-kunga yangi bosqichga chiqayotgan mamlakatimiz uchun bu davrda robototexnika va avtomatlashtirish muhim ahamiyatga ega sohalardan hisoblanadi. Bunda yosh avlodni kelajak kasblariga o'rgatib, tayyorlab borish kabi yo'nalishlarga talab kuchayadi. Hozirda maslahat cheklangan jamiyatimiz outsourcing bilan ham shug'ullanadi. Ya'ni bunda chet elga dasturiy mahsulotlar, ishlanmalarni yetkazib berish bo'yicha ham shug'ullanamiz. Misol uchun elektronikamiz oladigan bo'lsak, elektronika va konstruksiya loyihalashtirish bo'yicha Gollandiya bo'yicha ish olib boramiz, hamda dasturiy mahsulotlar yetkazib berish bo'yicha Shvetsiya bilan hamkorlikda ish olib boramiz. Misol uchun elektronikani oladigan bo'lsak, neft tashish uchun kemalarda foydalanadigan qurilmalarda, ya'ni bunda neft turbalarga ulanganlik holatini sezuvchi, ya'ni GPS koordinatalari bo'yicha qayerda sodir bo'layotgan jarayonlarni ma'lumotlar bazasiga yetkazib beruvchi uskunalarni ishlab chiqarishda yordamlashamiz. Demak, junior konstruktor haqida gapiradigan bo'lsam, bu konstruktor asosan yoshlarga robototexnika, elektronikaga kirish qismi hisoblangan bilimlarni, ko'nikmalarni egallash uchun yordam beradigan konstruktor. Ya'ni bu konstruktorimiz sochilgan holda bo'ladi, yig'ilgandan keyin shu ko'rinishga keladi. Bunda bu har bitta sensorlari to'plamlari o'zgarishi mumkin. Bajaradigan vazifasiga qarab turib, har xil boshqa nimalarni qilish sensorlar to'plamlar qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Bu konstruktorimiz asosan STEM yo'nalishi bo'yicha, ya'ni bu jahon miqyosida tanilgan STEM yo'nalishi, ta'lim, muhandislik, matematika deb yo'nalishlarni olayotganimiz sababi bu konstruktorda ma'lum bir to'plamlari bor, ya'ni elektronika to'plamlari, sensorlar to'plamlari, har xil bir-biriga birikadigan, har xil vazifalarni bajarish uchun moslashadigan konstruksiya qismlaridan iborat. Bu konstruksiyalarda, masalan, konstruksiyani yig'ish davomida bola o'z-o'zidan muhandislikni o'zlashtirib boradi. Bunga ma'lum bir vazifani, misol uchun, masofani aniqlaydigan sensorni oladigan bo'lsak, ma'lum bir masofani aniqlash uchun unga ma'lum bir matematika formulalari yordam beradi. Endi aytaylik, bu konstruktorimizga boshlang'ich bilimlarni o'rgandi, ma'lum bir boshlang'ich bilimlarga ega bo'lgandan keyin bola o'zi mustaqil ravishda loyihalashtirishda ma'lum bir konstruksiyalarni, ma'lum bir vazifalarni bajaruvchi robotlarni yaratishni boshlaydi bola. Endi shu robotlarni yaratish uchun loyihalashtirish jarayonidan o'tadi. Bunda loyihalashtirish jarayonida bizda 3D printerlar kerak bo'ladi. Hozirda 3D printerlar ham O'zbekistonda o'zimizda ishlab chiqariladi. O'zimiz ham ishlab chiqarish boshladik. Bunda instituttar bilan hamkorlik olib boramiz. Misol uchun, meditsina institutlarida tish qoliplarini yasash uchun yoki bo'lmasa ma'lum bir skeletlarni, odam skeletlarini yasash uchun foydalaniladi. Yoki shu skeletlarni quyib chiqarish orqali o'rganiladi.
Faoliyatlardan yana biri bu 3D printerlar ishlab chiqarish. 3D printer va 3D loyihalashtirish ham kelajak kasblaridan biri hisoblanadi. Hatto kelajak deyishimizga ham hojat yo'q. Hozirgi kunda bu sohalar butun jahonda ommalashib ulgurmoqda. Yosh avlod birinchi faoliyatga bog'liq konstruktorlar va darsliklarni o'rganib ko'nikma hosil qilgandan so'ng mustaqil ijod qilish, loyihalarni ishlab chiqish imkoniga ega bo'lishni boshlaydi. Bunda ularga o'z loyihalarining prototiplarini, namunalarini yasash uchun 3D printerlar va 3D loyihalash ko'nikmalarini taqdim etadi. Yaqin kundagi rejalardan yana biri hozirda o'zbek tilida izlanuvchilar uchun ma'lumot kamligini hisobga olgan holda respublika bo'yicha ixtirochilar, izlanuvchilar, elektronika muhandislari kabi yo'nalishlarda faoliyat olib boruvchi yoshlarni birlashtirib, fikr almashish, ma'lumot ulashish kabi imkoniyatlarga ega bo'lgan platforma ishlab chiqish va albatta ushbu yo'nalishlarga endigina qadam qo'yayotgan yosh avlod uchun tajribali ma'lumotlar bazasini shakllantirishdan iborat. Injenerlar davrimizning haqiqiy qahramonlari. Hatto karantinga qaramay, Turin Invest Engineering kompaniyasining muhandislari hech qanday qiyinchiliklarsiz dam olish haqida o'ylamay kuch sarflamoqda. Turin Invest Engineering muhandislari, yosh iqtidor egalari, yangi mutaxassislar, Turin Politexnika Universiteti talabalari jamoasi tarkibida hamda Yoshlar Akademiyasining faol a'zolaridan biri hisoblanadi. Mening ismim Bobur Zokirov, Yoshlar Akademiyasini a'zo hisoblanaman va Innovatsiya vazirligi tashkil topgandan keyin yurtimizda innovatsiya bo'yicha qilinayotgan ishlar rivojlanishi yaxshi jadal rivojlanib boshladi. Ayniqsa masalan buni misolida bizning innovatsiya markazimizni, boshqa butun respublika bo'yicha cheka-cheka qishloqlarda qurilayotgan texnoparklar, innovatsiya markazlari, yoshlar markazini misol qilib olsak bo'ladi. Va bizning innovatsiya markazimizni misol qilib oladigan bo'lsak, Turin Investment Engineering innovatsiya markazi 2017-yilda tashkil topib, mana shu 3 yil ichida 100 dan ortiq katta loyihalarni amalga oshirishga muvaffaq bo'ldi va bizning hozirgi kelajakdagi loyihalarimiz mana shu innovatsiyalarni ustida yana ham jadalroq ishlab, elektromobillarni lokalizatsiyasi, elektromobillarni ishlab chiqarish, ularni liniyasini yo'lga qo'yish va shu bilan bir qatorda kichik laboratoriyalar, o'sha mobil laboratoriyalar va boshqa shunga o'xshagan loyihalarni lokalizatsiya qilib, ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishni o'zimizni oldimizga katta maqsad qilib qo'yganmiz. Bu yoshlar akademiyasi ham har bir yoshni ayniqsa aqlli, o'zining fikri bor, o'zining fikriga ega, mustahkam, mustaqil yoshlarni birlashtirishga muvaffaq bo'lmoqda. Bu endi boshladi. Mana masalan, olimlar, katta-katta olimlar har xil simpoziumlar, konferensiyalarda uchrashadigan bo'lsa, endi hozir zamon tezlashib ketib qoldi. Elektron, Telegram orqali, internet saytlarda yoki boshqa narsalar orqali yig'ilish mumkin bo'ladi. Yoshlar akademiyasi ham shu tomonga qadam qo'yib, hozir infrastrukturani shunaqa shakllantirmoqdaki, masalan, bitta yosh qanaqadir narsani ixtiro qilayotgan bo'lsa, ikkinchi tengdoshi o'sha narsani sotib berishi mumkin bo'ladi. Bu yoshlar akademiyasi o'sha network deydi, ya'ni o'sha bitta zanjir paydo qildi desek xato bo'lmaydi va mana shu zanjir bugun natijasini bermasligi mumkin. Ertaga ham natijasini bermasligi mumkin, lekin 2 yil, 5 yil, 10 yildan keyin qaraladigan bo'lsa, mana shu yoshlar ertaga o'zining tajribasini o'rganib, faoliyatini yurg'izadigan bo'lsa, ertaga butun davlatga, o'ziga ham, butun atrofidagilarga ham katta bir foyda keltirishi mumkin bo'ladi. Yoshlar akademiyasi hozir yoshlarimizga bir innovatsion, ilmiy bir hub deydi, o'shani imkoniyat yaratib beryapti desek xato bo'lmaydi. Bugun innovatsiya borasida yutuqlar ko'p. Sohaning yosh mutaxassislari esa izlanishdan birdan bo'lsa-da to'xtamaydi. Eng asosiysi ularni qo'llab-quvvatlash uchun mamlakatimizda barcha ishlar amalga oshirilmoqda. Chunki bugungi qilinayotgan mehnatlar ertaga albatta o'z samarasini berishi shubhasiz.